Jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimaslik mavjud urf-odat va an'analarga bo'lgan hurmatsizlik deb tushuniladi. Qonun mazmuniga ko'ra aybdor o'zining harakatlari bilan jamoat tartibini buzayotganligini anglashi lozim. Mast holda o'zini o'zi boshqara olmay, o'zgalarga tan jarohati yetkazgan shaxs ustidan jinoiy ish ko'rildi. Sudlar bezorilik jinoyatlarini sodir etgan shaxslarga nisbatan jazo tayinlashda jinoyat qonunining umumiy asoslaridan va Oliy sud plenumining jinoyat uchun jazo tayinlash masalalariga boshlangan qarorlarida berilgan tushuntirishlardan kelib chiqib chora ko'rishlari lozim. Bugun yana bir jinoyat ishini ko'rish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudida yig'ildik. 32 yoshli Abdurahmon mas'uliyati cheklangan jamiyatning rahbari bo'lishiga qaramay, muqaddam bir necha marotaba sudlangan edi. U 2021 yil 2-fevral kuni soat 22:30 larda mast holatda yana jinoyatga qo'l urdi. Ya'ni u Mirzo Ulug'bek tumani Ulug'bek shaharchasida joylashgan 9-sonli ichki ishlar boshqarmasi binosi oldiga kelib, hech bir sababsiz ichki ishlar xodimlarini kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqorat qila boshlaydi. Ushbu hududda jamoat tartibini saqlash vazifasi yuklatilgan profilaktika inspektori unga haqorat qilmasligi talab qilgan vaqtida uning so'zlariga e'tibor bermasdan bezorilik harakatlarini davom ettiraveradi. Shundan keyin shu yerning o'zida xizmat olib borayotgan Milliy gvardiya xodimi uning oldiga yetib kelib, undan jamoat joyida mast holatda janjal qilmasligini, ham tinchlanishini talab qilganda, uni ham kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqorat qilib, hech bir sababsiz profilaktika katta inspektorining yuziga musht tushirib, tan jarohati yetkazgan. Shundan keyin uni 9-sonli ichki ishlar bo'limi vaqtinchalik saqlash hibsxonasiga joylashtirishadi. Jabrlanuvchi va Atakulovdan kechirim so'rayman. Meni pushaymonligimni oilaviy sharoitimni inobatga olib, menga nisbatan qamoq bilan bo'lmagan yengil jazo tayinlashingizni iltimos qilib so'rayman. Shunday qilib Ergashev Abdurahmon o'zining jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan jamoat tartibini saqlash vazifasini bajarib turgan hokimiyat vakiliga faol qarshilik ko'rsatishda ifodalangan xatti-harakatlar bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi G bandida nazarda tutilgan jinoyatni qasddan sodir etgan. Unga nisbatan jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudi tomonidan hukm o'qildi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm, sud hukm qiladi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi G bandi bilan aybdor deb topilsin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi G bandi bilan 5 yil muddatga ozodlikdan cheklash jazosi tayinlansin. Uzr kesil o'tashlik uchun 4 yil 10 oy 12 kun ozodlikdan cheklash jazosi tayinlansin. Tayinlangan ozodlikdan cheklash jazosi Toshkent viloyati Qibray tumani Bo'ston ko'chasi 20-uyda soat 22:00 dan 6:00 qadar o'tash belgilansin. Ozodlikdan cheklash muddati mahkum jazo ijro etish inspeksiyasiga hisobga qo'yilgan kundan boshlab hisoblansin. Hukm e'lon qilingan vaqtdan boshlab Imomovga qo'llanilgan qamoq ehtiyot chorasi bekor qilinib, darhol sud zalidan ozod qilinsin. Bu kun Xushnuda Salimova, Ulug'bek Ilhomov, Toshkent.